Baraka, osh sal ro'za og'izga og'irlik qilyotgandi. Bunisi bo'lsa yengilgina ketarkan deyishligi uchun gurichlari ezilmasdan dirkillab chiqadigan mazali, to'yimli, chiroyli tovuqli garnir retseptini hoziroq saqlab oling. Halol sertifikatga ega bo'lgan, sifati yuqori Jo'ja brendi tovuq filelarini kubik shaklida to'g'rab, o'zidan chiqqan suvlari yo'q bo'lib ketguncha yaxshilab qovuramiz. Tovuqni suvlari ketishi bilan 3 xil rangdagi болгарский va qizil sabzini kubik shaklda to'g'rab qo'shib, tuz, ziravor solib, konservalangan jo'xori va garohni ham qo'shib, 1-2 aylantirib, 15 daqiqaga damlab qo'yamiz. Guruchingiz ezilmasdan dirkillab oshga o'xshab pishishi uchun qizimagan yog'iga yuvilgan guruch solib, tuz solib, 1-2 aylantirib, ko'mar-ko'mmas suv solib qo'yamiz. Shu suvini shoshmasdan sekin-sekin pasolovda o'ziga shimdiramiz. Suvi qolmagach, xuddi oshga o'xshab o'rtaga to'dalab, teshib-teshib 15 daqiqaga damlab qo'yamiz. Shunda guruchingiz ezilmasdan, g'irtillamasdan chiroyli yetilib pishadi. Pishgan guruchni sekin-sekin aralashtirib, tayyor qaylamizga qo'shib ko'kat solib, yengil-yengil ezvormasdan aralashtiramiz. Ishoning, bu usulda qilingan yengilgina tovuqli garnir uyingizdagi har bir ro'zador uchun foydali bo'ladi. Agar retsept sizga rostdan yoqqan bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'lib oling.